Salom do'stlar, bugun yana sizlar bilan Tixa Minecraft. Bugun biz shu yerda выживание qilamiz. Qani bo'lmasam go. Dron salomlashchi qani. Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Dron. Bugun biz shu yerda выживание qilamiz. Hammasi go. Выживание qilamiz. Buni ochamiz, топор ni olamiz va To'xta, meni ham narsa qolsin. Senga narsa qoladi. Hammasini olyapman. Просто senga beraman keyin. Boltani o'zingda olma. Qattiqroq gapir, balandroq. Katta shaxtaga, u yerda anaqa bor ekan, u yur. Nimada? Qattiqroq gapir. Ha, qattiqroq. To'xta, meni anaqa daraxt sopyapman. Daraxtchi bizda rosa teragi bo'lib qoladi. Ya, men birinchi руда ni kavlayapman. Bu ya'ni ko'mir. Kovlaymiz. Ajoyib. Va kovlab ketaveramiz. Sen daraxt chopgin. Daraxt chop, yo'qol. Sen yo'q. Boltani ber. Boltani beraman o'sha. Qanisi? Hozir. Ushla. Endi esa biz mis topdim. Yaxshi, sen daraxt chopib. Yo'ma, nima ekan? Oppa, verstak yasaldi. Buni ham aylantirib olamiz, hamda verstakni qo'yamiz. 15 ta daraxt. 15 ta daraxt. Endi yangilanish qilib turib yo'qol deb o'taveramiz. Yo'ma, endi bu yerdan, yaxshisi buni olamiz. Qani? Qanimiz? Mana ekan u. Qidirib yuribman bu misni. Shu 2 dona руда xolosmi? 2 dona руда dan 7 dona chiqdi. Sen nimaga yasading? Menda bor-ku. Men o'zimga misligini yasab olib senga berardim-u. Ha, mayli. Qattiqroq gapir. Ha, mayli deb. Nomi gapiryapsan xolos. Sen mis topding, qani toplading? Kovla bo'ldim men. Kel senga stol, pechka yasaymiz hamda pechkani olamiz, pechkani qo'yamiz, misni qo'yamiz va to'xtab turamiz va bizga esa bunday narsa kerak bo'ladi. Ana yetarli. Endi bunga qo'yamiz. Pishishini kutamiz endi. U yerdagi daraxtni chopib qo'yibdi. Yo, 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 yo. Yana tepada mis ko'rdim. Tepada mis ko'rdim. Lekin uning uchun blok to'plash kerak. Shuning uchun mana ularni kavlab olamiz. Anaqa ovqat ham yo'q. Ovqat sen yo'q. Men руда larni kavlayman. Va bularni olamiz. Va tepaga chiqamiz. Tepa, O, mana ekan u руда. Bunday qo'yamiz, bunday, bunday, bunday va oxirida esa kavlaymiz. Va shunday otilib turib, pechga tushib yana qo'yamiz. Va endi buni ham birozgina maydalab olamiz. Bir dona yetadi, lekin buni hozir qo'ya olmaymiz. 7 donasini hammasini oldim. Yo'q, kompyuter yasasa bo'ladi. Aytgancha bu anaqa mod qo'shganman bitta. Yo'q, Men bu qanday otlarni yasaydi? o'ldiryapman. Otlarni. Man. Yo'q, oson emas, lekin deyarli pishay deb qoldi. Men senga misli aslahalar. Misli narsalar beraman. Yaxshi bo'ladi, ber. Toshli narsalar yasab olmadingmi? Yasab oldim. Nimaga yasading? Ha, ularda ham zona anaqa tugay deb qoldi. Tugay deb qolganim yo'q-ku. Yo'q. Men o'zimga топор, кирка hamda qilich yasayman. Va bunday qo'yib olamiz. Tashlab, to'xtanglar. Bu кирка ni tashlaymiz xolos. Yo'qol. Menda ikkita pishirilgan bo'lsa kerak menimcha. Daraja yig'adigan joyida anaqa ko'rsatadigan bor-u. O'shanda bir-birimizni topishimiz mumkin. Bilaman. Onasi. Qattiqroq gapirgan, bilaman deb qo'yapsan xolos-u. Olma tushdi. Olma tushdimi? Apple. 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 Rus tilida apple. Rus tilida emas, ingliz tilida apple. Apple. Ketdik. O'zi apple deb yoziladi. Apple. Yuma-yum yeyish animatsiyasi bor ekan. Ketdik orqamdan. Menda ham bitta olma bor. Yeb oldim. Meni ham bir. Xo'p, hozirki. So'sxonni ham yeveramiz. Sen ana qo'ylarni o'ldir. Ma, 4 dona tashlarim yerga, ol. Qo'ylarni o'ldiraman, ol. Ana turibdi. Vuy, rahmat. Arzimaydi. Men mana qo'y. Mana senga 7. Ketdik. Qani ketdik. Yo'q. Bu yerga tushib ketmaslik kerak. Tushsin o'z qo'li. Yur. Aytdi qo'y turdim, qo'y bizga Ma yerda ham kon bor ekan. Yo, bir dona jon qoldi. Apple'ni yeymiz, apple, olma, olma. Va bu pishirilgan bo'lsin. Va pishirilgan mikan? Menda 6 ta anaqa so'sxon o'sib. Keyin men yerda temir ham topdim. Temir ko'p ekan. Hop. Tushasanmi? Sal sekinroq tushgin. Molni bolasi, sigirni bolasi, ya'ni. Yo'q. Jon oz qoldi. O'lib qolmaslik kerak. Lekin elementlar saqlanadi-yu, lekin bir-birimizni yo'qotib qo'yishimiz mumkin-da. Va temirlarni kavlaymiz. Kavlab olamiz. Va dron seni ham tush, mana yerda temir rosa ko'p ekan. Rosa ham ko'p. Bitta joydan 11 ta topdim. Sen o'sha ovqatlar to'plab tur unda. Men bu yerda narsalarni to'plab turib chiqaman o'zim yoningga. Hop, mislarni ham kavlayman. Bu yoqda hech kim yo'q. Va mislarni yaxshiligicha kavlab olamiz. Va temir. Temir. Menda 4 ta do'st bor. 4 ta go'sht. Qorong'u tushyaptimi? Ha? Ha. Hozir men seni yoningga bloklarni sindirib yoningga chiqaman darrovgina. Keyin tepaga surib olib chiqib olamiz. Tong otishini kutib o'tiramiz. Yoki moblar bilan jang qilib o'lib ketishga bir vaqt qolib ana shunaqa qilamizmi yoki? Ha, moblar bilan jang qilamiz yaxshisi. Moblar bilan jang. Men uncha moblar bilan jang qilmaganman, shuning uchun jang qilamiz. Ovqat menga berasan? Ovqat? Ha, 2 dona. 2 dona. Haram beraman. Cho'chqa haramdimi? Yo'q, yo'q, men qilib borish kerak-ku. Hoppa. Hop, qo'yilmayapti-yu, nima bu? Hoppa. Hop. Hop. Nima bu sekin qo'yilarkan? Oppa, nimcha sekin. Menda ovqat bor yo'g'i go'sht ekan xolos. Shuni pishirib olsam yaxshiroq bo'lar edi. Nonim bor aytgancha meni. 2 dona bread. Brade. Nimagadir moblar paydo bo'lmayaptimi? Ha. Mendan it sensiz daroz bo'lib qoldi dedi. Hoppa, ochamiz va olamiz hamda sindiramiz hamda sakraymiz. Hoppa. Qale. Temir urma, urma. Jonim oz. Temir ber. Temir beraymi? To'xta, bu pishdan oldi. Qo'yaman. Ko'miring bo'lsa qo'y. Ko'mirim bir tiyin. Bor-ku. Bu 21 ta temir. Urib oldim, kechirasan. Nima urding? Kim ekan debman. Bu sigirni o'ltiramiz. Qani? Nima bu? Ko'rmas bo'lib qolgan. Yo'q, yaxshigina narsa tushdi. Sen meni pechkamni olmadingmi? Yo, men aytgancha bir dona yasadim xolos, ha. Yo, yaxshisi bu yoqqa bormaymiz. Ovqat yeymiz. Qorinni to'ydirish kerak. Bu yerda zombi ko'rmoqdaman. Va bu nima? Temirlarni hammasini olyapsan. Bo'ldi, senga 6 ta, 7 ta bo'lsin. Keyin qolganini tegmaysan. Pechkani qo'y. Ozingdan to'mirini berasan. 2 donasi menda tursin. Qo'y pechkani. Bo'ldi, 7 ta temir anaqa bo'ldi, olmaysan. Sog'a. Qo'y. Qo'y pechkani. Pechkani menda 2 dona. Qo'y-da. Qo'y deb turibman. Yana qo'ymay turibsan. Go'shimni pishirib ol. Nima sindirding? Qiyshiq qo'ydim, mana. Qiyshiq qo'yganiga ham qilaveradi. Bor yaxshisi moblarni o'ldirib kel. Narsa yasab oling. Bunga mis solamiz va ko'mir. Ko'mir ancha kam ekan. Lekin misni kavlamabman-u. Mis qolib ketibdi uni u yerda. Uni u yerda qolib ketgan. Opa, olamiz. Bitta mis topib kelmaysanmi? U yerdagi misni. U yerda turibdi mis. Nimagadir moblar yonimizda kelishmayapti. To'g'ri, men yerda yorug'lik bor, lekin kelish kerak-ku bizni ko'rib. Ko'zlari ko'rmakan, ha? Tegma temirga. Teshin. Misdan olyapman. Misdan olur. Temirga tegma. Temirga tegsang o'ltirib yuborishim mumkin. Shundaymi? Misdan narsa yasaganim bir tinga emas. Shuning uchun o'zimizga bitta shit yasaymiz. Va taqib oldim. Qale, shit. Qale, ko'ribsan, meni urdi. Ur. Uchirib yuboryapti do'stlar. Bo'ldi, urma. Tegma, temirga tegmagin. Men mislarda teyapman. Bitta olay, men ham shitani yasab olaman. Voy. Bitta ber. Shit yasab olaman. Shit men senga 7 dona berdim. Bir dona ham shit yasamading. Bo'ldim, endi misdan olma, Menga ham mis qolsin. Hamma mislarni olib tashlayverasanmi? Menga ham mis qolsin-da. Xo'p. Misli narsalar yasadiku. Yo'q, zombi. Keyin esa yo'qolib sen. Madi. Maki deydi. U urib o'ldirib qo'ymadi ha seni. Creeper. Titer, titer. Jo'moy zombi qilich ushlab Maki yoraman. Skeletinni ham, zombini ham. Qalqonni ishga solamiz. Mana ol, mana yana ol. O'ltirdim va undan hech bola bir tiyinga qimmat narsa ham tushmadi. Yo'maya bunisi laputa ushlab olgan. Sehrlangan kamiga laputa. Menga tamom tushdi. Uramayapti. Uchirardim. O'ldi va Yo'maya nima berdi? Hech nima bermabdi. Plosi. Men anu bilan zani qilaman. Anu kim u anu? Va to'xtanglar mana. Enderman. Ender. Enderman urib pachag'ingni chiqarib qo'ymasin. Qanasan dron? To'g'ri. Nima qilding dron? Bir dona endermenga bir urishi keladi. Tish ketyapsan-u. Hoppa. Buti yasab oldim men, buti. Ha. Butilka emas, buti. Keldingmi? Bir pasda. Seni ko'ryapman. Men ham seni ko'rdim. Meni ortimdan butun anaqa maxluqlar quvlab yuribdi. Yo'q, ayerda nimalar yotibdi? Bittami men musurimni tasib yubordim. Ha, musurmi? Men nima ekan debman? U yerda lapata turibdi. Qani? U ham o'zi zombiydi. Hoppa, tushib oldik. Va yo'q. Men ham o'ldim, lekin baribir sen qayerdaligini bilib olib, to'xtanglar, bizda fakel bor-ku. Nahotki buni unutgan bo'lsak? Nima bularni sindirish qiyin ekan-a? Azobu. Ketdik, qani yo'q, endi dronni yoniga boramiz. Dron, qanasan, anasan, menga qara, bratishga. To'xta, men peshdan musurlar. O'qni nimaga tashlab? O'qni tashlab. O'q kerak u o'q. Yo'qol, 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 yo'qol. Tonatus xullas. Bir dona o'q ekan xolos u. Voppa, cho'tga tushish. Mana o'lyapti, men yonida kelaman. Va o'zimizga mis kavlaymiz 6 dona. Sen baringni misli aslahalar qilib oldingmi? Yo'q. Iston yetishmadi. Oh. Yo-ma-yo. Tushib oldim. Ko'mir ham kavlaylik. Yaxshiroq kerak bo'ladi ko'mir ham. Ovqatsiz konga tushib bo'lmaydi, lekin biz buni harakat qilib ko'ramiz. Mis ham kerak bo'ladi. Mismi? Ha, mis kavlor lekin. Menda 4 dona fakel bor. Lekin bularni qo'yib chiqish kerak. Temirlar koni. Key kavlash bor. Temirlar koni. Temir, temirlar degani. Nima? Skelet. Merganligini qaranglar. Qancha o'tyapti bu? Tekizdingmi sen? Maqa tushchi qani, bratishka? Ma yoyaman, seni yoyaman. Yoyaman. Satta tug'ilib ketmading tixo. Yo'ma-yo, yetarli jon to'lish kerak. Ashuncha o'q otib tashlagan qaranglar. Lekin bir donasini ham olib bo'lmaydi. Chunki ularnikini olib bo'lmaydi. Nimaga ekanligini bilmayman lekin. Bo'ldi, misli aslahalar tayyor degandek. Yasab yubordim. Yo'q. Yasaganim yo'q, men oddiy aytyapman. Yo'q. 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 Yo'q, men katta kon topdim. Kelasanmi? Mana zombi edi. O'ldirib olib. To'xta. Bizda temir bor. Paqir yo'q. Paqir yasamabmiz-ku. Ke, suvli paqir yasab, albatta drop qilamiz. Sen butunlay yasab olibsan-mi? Ha. Mana yerda anaqa mis bor, mana yerda pesada pisyapti avval. Mana yerda mis bor. Qisib tursang men suv oldim. Yo. Mis pishyaptimi? Ha. Men o'zimniki misim ham qo'yaman. To'xta. Ha, mayli, mis ham pishib olsin. Yo'q. Life for Jin, life for Jin. Asharlarda to'xta endi. Kim yerda paqir yasamaysan? Nima qor yog'yaptimi debdi. Yo'q, mayli, sotuvchi kelibdi, lekin biz nima qilamiz sotuvchini? Endi mana bu suv quyilib ketaverar ekan. Mayli, temir turmabsan-mi? Kavlavorda senga tashlab ketuvdim. Vo. Mana patinka yasaymiz. Yo'q, patinka emas. Patinkam bor edi-ku. Ha, mayli. Eskisini tashlab yuboramiz, yangisini kiyib olaveramiz. Bizga farqi yo'q. Haqiqatchi? Hozir menda 2 dona bo'lsa, 2 dona. Men senga hamma misim berib yuboraman. Bo'ldi, qo'yaver. Men yasab bo'ldim. Ketdik endi. Versayda olmaysan? Ha, bo'ldi, rahmat. Bu pechkalar ol. Ketdi, yur endi, olur. Ovoling endi yetarli senga. Menda 7,5 bo'ladi deb qol daraja. Yo, mayo, endi bu yerga oxirgi ovqatimni yevordim men. Oppa, tushamiz endi. Men tushayotgandim. Men nima qildim? Olmos topdim, yaxshi. Diamond. Bitta olmos topdim. Afsuski, bu videoda to'paytirib bo'lmaydi. Bo'lmaydi, to'g'ri, lekin men olmos topdim, olmos topdim. Ye. Yo, yaxshisi men yonimga birgala moblar kelyapti. Yo'g'ol, qilichimni olaman, yoyaman seni. Mana senga, ol nasibingni. Endi esa, endi kelyapsan? Suv quyib, men tushaman. Qanisan? Qani? Suv quyib yubor. Quyib yubordim mana. Hop, to'shni yashirga. Men dreamman, na dream. Dream emasman, men ashirga tushishini bilib, ashirga suv quydim. Kekavla. Ko'p gapirmasdan. Yo, yetarli. Oltin ham kavlash kerak, chunki oltin voy olmalarni yevardi-yu. Men ham oldin topdim. Oltin topdingmi? Yaxshi degan. Ha, mana asabga tegma. Asabga tegma deydi. O'lib qolmang yana asabga tegma deb. Kavlayapman, ol. Qatyapti, nima kelyapti? Bir balolar kelardi. Opa. Ketdim mana shu tarafga, bosh oqqan tarafga. Yo'q, skeletlar. Lazurit. O, bir-birini urushtirdim men yozma. Bir-birini urushtirdim. Endi men bilan urushyapti. Lekin to'xtaymiz va uni o'ltiradi dron va bu yerga bitta fakel qo'yib yuboramiz. To'xtanglar, mana yerda olmos yo'qmi? Olmos yo'q. Ko'mir yo'qmi senda? Yo'q. Endi bu qorong'ida nima qilamiz? Lazurit. Qorong'ida nima qilamiz deyapman. Qaytamlar. Meni skelet otyapti, lekin mergan ekan. Rosa mergan ekan. Mergan skelet. Rosa mergan ekan. Men nariyoqqa ketib. Chiqamiz, nima bu? Mana bu yerda zombi bor ekan va buni o'ldirdim. Va menga esa yeydigan narsadan zombi go'shti bor. Endi shuni yeyman. Axlatlarimni qara. Nimcha ko'p. Endi buni o'zini o'qini o'ziga qaytaramiz. Va o'zini o'ldirib yuboramiz. Ol, ol, ol. Yedi. Kamon tushmadi-yu, lekin suyak tushdi. Yo'ma, yo, seni ham bir yoqli qilamiz va bo'ldi. Bu yerda zombi qishloqi narsa ushlab oldi. Yo'q, o'ltirma, o'ltirmaysan, o'ltiramaysan. Yo'ma, yo'q, lekin qorin och. Senda yeydigan narsa bormi? Ha. Haram bor. Haram bor dedi. Bitta ber unda pishirilgan bo'lsa ham mayli. Yeyveraman. Oltin tanlab. Tezroq. Men mana yerda o'zim qolib ketganman. Oltin bo'ldi. Sendami? Ha. Men tez qaytasan. Manaman-ki. Bir dona yetadi. Urma. Enderman bilan ursam? Yo'q, urushma. Urushma. Kelyapti. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan ham Minecraft bo'ldi. Bu survivalning birinchi qismi, ikkinchi qismi yoki uchinchi qismini xohlaganlar uchun kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, bu videoni va ikkinchi qismi yoki uchinchi qismini birinchi ko'rishinglar mumkin va hammaga xayr.